Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Hozirgi o'zbek adabiy tili kursini boshlaymiz. Dastlab hozirgi o'zbek adabiy tili kursi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsam sizga. Hozirgi o'zbek adabiy tili sizning yo'nalishingiz uchun, sizning ta'lim yo'nalishingizda umum kasbiy fanlar blokiga kiradigan fanlar sarasi hisoblanadi. Ma'lumki, adabiy tilimiz uzoq o'tmishga borib taqalsa-da, lekin bu 20 asrning 2 yarmidan boshlab adabiy til maqomiga ega bo'ldi. Adabiy til bu millat uchun yagona bo'lgan, milliy tilning sayqal topgan, uni har tomonlama grammatik, leksik, fonetik jihatdan ma'lum bir qoidalarga bo'ysundirilgan oliy shakli hisoblanadi. Bu har bir millat vakili uchun yagona til hisoblanadi. Bu milliy tildan, ya'ni millat tilidan farq qiladi. Bunda asosan adabiy til me'yorlari, adabiy til qoidalariga bo'ysunishga to'g'ri keladi. Shu o'rinda biz hozirgi o'zbek adabiy tilida qaysi sathlar bo'yicha ma'lumot berishni haqida to'xtalib o'tsam. Adabiy tilda, ya'ni hozirgi o'zbek adabiy tilida fonetika va fonologiya, leksikologiya, morfemika va so'z yasalishi, frazeologiya, grammatika, morfologiya, ya'ni sintaksis, punktuatsiya hamda o'zbek uslubi, stillar haqida ma'lumot beriladi. Ya'ni bu fan jami 304 soatga mo'ljallangan bo'lib, bu kursda hozir 304 soatni 76 soati ma'ruza tarzida, 98 soati amaliy mashg'ulotlar tarzida hamda 130 soati mustaqil tarzda o'zlashtirilishga mo'ljallangan. Shuning bilan birgalikda adabiy til asosan talabalarimizni adabiy til me'yorlariga amal qilishni, o'sha imlo qoidalari, savodxonlikni, shuning bilan birgalikda yuqorida sanab o'tilgan til sathlariga amal qilishni o'rgatadi va mana shu ko'nikmalarni shakllantirishga xizmat qiladigan asosiy umum kasbiy fanlar sarasiga kiradi. Adabiy tilni biz yuqorida sanab o'tilgan soatlarni yakunlagandan keyin kurs ishi tarzida tugatamiz. Ya'ni siz mana shu fan bo'yicha, shu kurs bo'yicha kurs ishi yozasiz. Kurs ishi yozish bo'yicha kurs ishini yoritish, yozish, hajmi, tartibi, qoidalari hammasi modul tizimiga joylashtirilgan. O'sha mavzular har bir talabalarga ajratib bo'lib beriladi va o'sha mavzu bo'yicha kurs ishi yozib, uni himoya qilasiz va bu fanimiz yakunlanadi.